kunda zamonaviy axborot texnologiyalaridan foydalanish har bir sohada, har bir jabhada keng foydalanilmoqda. Shu jumladan O'zbekiston 2030 strategiyasida ham aynan tibbiy tashxislar uchun axborot kommunikatsiya texnologiyalarini joriy etish, milliy mahsulotlarimizni ishlab chiqish hamda ularni axborot tizimlarini ishlab chiqish va tashxislash uchun elektron tizimlar ishlab chiqish vazifalari belgilab qo'yilgan. Ushbu vazifalarni amalga oshirish uchun men aynan olima ayollarning 103-turiga loyiha topshirganman. Ushbu loyiham moliyalashtirilganidan juda ham xursandman, chunki bu loyiha dolzarbligi nimadan iboratki, aynan kahisiya, ya'ni onkologik kasalliklarni asoratidan kahisiya kasalligi kelib chiqishini aniqlash va bashorat qilish oldini. Chunki onkologik kasalliklar juda ham turlari ko'p, lekin aynan kahisiya har bir kasallikning har bir onkologik kasallik asosida kelib chiqmaydi. Shuning uchun aynan kahisiya kasalligi qaysi onkologik kasalliklardan aniqlash kerakligini ajratib olish va ushbu sindromlarni ajratib olish va uni erta aniqlash. Chunki kahisiya eng oxirgi bosqichi bo'lganligi uchun kahisiya kasalligi va insonning organizmidagi o'sha masalan muskullaridagi faollashgan jarayonlarni o'ldirganligi uchun biz buni oldindan o'sha bashorat qilish va vrachlarga, ya'ni tibbiyot xodimlariga yordam beruvchi tizim ishlab chiqish asosiy maqsadimiz hisoblanadi. Bu kasallikni aniqlashda biz birinchi o'rinda o'sha ma'lumotlarni yig'ib olishimiz uchun faqatgina tibbiy ma'lumotlar asosida emas, o'sha kasallikka chalingan insonlarni o'sha qurilmalar orqali, ya'ni elektron o'sha soatlar orqali ulardagi faollikni har kuni monitoring qilish jarayonini aniqlab beruvchi axborot tizim ishlab chiqishdan iborat. Shuning uchun bu kasalligimiz o'sha kahisiya bilan bog'liq bo'lgan ilmiy muammoni hal etish va ushbu sindromni barvaqt aniqlash va uni prognoz qilishdan iborat. Bu loyihamizni asosiy ishlab chiqarishda maqsad muammoni aniqlab olishda men o'sha 2025-yil Koreya davlatiga malaka oshirishga borganimda Gachon universiteti va Konkuk universiteti aynan tibbiyotga yo'naltirilgan universitetlar bo'lganligi uchun ulardagi jarayonlarni o'rgangan holatda bu muammoni o'sha yerda o'rganib va ushbu muammoni aynan o'zimizda ham o'zimizdagi onkologik kasalliklar bilan ham o'sha onkologik kasallikning mutaxassislari, o'sha shifoxona mutaxassislari bilan birgalikda ushbu kasallikni aniqlashni, axborot tizimini ishlab chiqishni qo'yganmiz va bu loyihamiz 891 million ajratilgan 1 yillik loyiha va ushbu 7 ta xodimdan iborat va asosiy o'sha biz axborot tizimini ishlab chiqishimizda, ya'ni loyihamizni amalga oshirishimizda Koreyaga yana bir marta stajirovka qilib, u yerdagi jarayonlarni o'rganish hamda o'sha xalqaro bazadagi Scopus bazalarda maqolalar chiqarish va ushbu tizimni aynan ishlab chiqqan milliy mahsulotimiz sifatida o'sha shifoxonaga joriy etish maqsadi belgilab olingan.